Salam dostlar, sizler men qayradan Globus KG kanalı. Men hozir Webmoney kошелек bo'yicha biroz ko'rsatib ketam. Ana esa boshlaymiz. Birinchi Webmoney kошелегini Play Marketdan ko'chirib olib kirasizlar. Bu yerda men snapka qilganman, sizlar snapka qilib turib, undan so'ng открытый bosib kirasizlar. Kirgandan keyin nomer Qirg'iziston nomerini yozib registratsiyadan o'tib kirasizlar. Men kirgan registratsiyadan o'tgan. Ondan keyin attestatsiyadan o'tish kerak. Bu yerda menda ham bir shaxsiy yangilik bor. Ya'ni attestatsiyadan o'tib turib aqchani qo'taruv yo'lini topdim do'stlar. Men bu qo'targan aqchlarim, chalgan aqchlarim attestatsiyadan o'tgan, biroq to'liq o'tgan emas menga do'stlar. Aqcha karta qo'tarsam, promay karta qo'tarsam qo'tarilmaydi. Men boshqa yo'lini topdim do'stlar. Bu yo'lni sizlarga agar shu video qancha ko'p like topsa, keyingi videomda o'sha qancha aqcha qo'targanini sizlarga ko'rsatib beraman. Andaqdan podpisatsiya bosib, like'lar bossangiz, keyingi videoda sizlarga ko'rsatib beraman do'stlar. Men hozir bu yerda dollar oyda 30 sent bor, rubl oyda yo'q. Men yana 10 dollar aqcha chiqarganman do'stlar. Bu yerda 2 dollar qayroq qo'shib chiqargan aqchalarim istoriya operatsiyasiga gitsak, bu yerda mana do'stlar, menda chiqargan aqchalarim, qo'shgan kirgizgan aqchalarim, bu boshqa saytlardan aqcha kirgizgan do'stlar. Bu yerda ko'p attestatsiyadan o'tib so'ng aqchani kartaga chiqaruvda biroz qiyinchiliklar paydo bo'larkan. O'shaning uchun men boshqa yo'lni topdim do'stlar. Agar o'sha video qancha ko'p video like topsa, keyingi videomda o'sha yo'lni sizlarga ko'rsatib beraman do'stlar. Aniqdan podpisatsiya bosib, like bosinglar.